Chevrolet. Bu nomni ko'p bora eshitgansiz. Avtomobil ixlosmandlari uchun bu nom hashamat va dabdaba ramzidir. Ha, Chevrolet avtomobillari butun dunyoga mashhur. Ammo ularning nomlanishi qanday kelib chiqqan? Bu haqda u qadar ko'p kishilar bilmasa kerak. General Motors kompaniyasining muhim bo'limi bo'lmish Chevrolet yengil avtomobillar ishlab chiqarishga ixtisoslashgan. Ular nafaqat Amerika Qo'shma Shtatlari balki butun dunyoga mashhur. Xo'sh, ushbu avtoulovlar nima uchun Chevrolet deb yuritiladi? 1878-yil Shvetsariyaning Shio-Leofon shaharchasida istiqomat qiluvchi soatsoz oilasida Louis-Joseph Chevrolet dunyoga keldi. U oilada 7 farzandning biri edi. Otasi qo'li gul usta bo'lishiga qaramay, katta oilani bazo'r ta'minlar edi. Louis bolaligidan otasi yonida, ustaxonada bo'lishni yoqtirar, uni soat mexanizmlari ko'proq o'ziga rom etar edi. Shu o'rinda Chevrolet so'zining ma'nosini aytib o'tsak, fransuz tilidan o'girilganda bu so'z echki suti ma'nosini berar ekan. Bu ham bejiz emas. Chevrolet oilasi istiqomat qilgan shaharcha o'z davrida sut mahsulotlari markazi bo'lgan ekan. Yana Louis haqidagi hikoyamizni davom ettiramiz. Bolakay 8 yoshga to'lganda oilasi bilan Fransiyaga ko'chib keladi. Bu vaqtda Fransiya yangi kashfiyotlar ostonasida turar edi. Kichik hajmdagi soat mexanizmlarini o'rganib yurgan Louis endi velosiped, g'ildirak va bug' dvigatellari olamiga sho'ng'ib ketadi. Tez orada velosiped tuzatadigan ustaxonada ishlay boshlaydi. Bu yerda u o'zining texnika borasidagi bilimlarini oshira boradi. Shu bilan bir qatorda o'zi yurar ekipajlarga ham qiziqishi ortadi. 20-chi asrning tashrifi bilan esa Louis Amerikani zabt etish uchun otlanadi. Ilk qadamini fransuz avtomobil kompaniyasi De Dion Boutonning Nyu-Yorkdagi bo'limidan boshlaydi. Ammo tez orada bu korxona yopiladi. Keyinchalik u Fiat kompaniyasida, so'ngra yangi poyga avtomobili yaratish orzusi bilan yurgan tanishi Walter Christie bilan ham ishlaydi. Ammo ularning bari Chevrolet uchun ikkinchi darajalik ishlar edi. Uning uchun poygalar barcha narsadan ustun edi. Uning aql bovar qilmaydigan boshqaruv uslubi tomoshabinlarni maftun etar, jurnalistlar esa uni aqlsiz to'polonchi deya ta'riflashar edi. Ammo bunday musobaqalar izsiz o'tmasdi. Poygadan so'ng Louis uzoq vaqt kasalxonalarda davolanar edi. Lekin bu qo'shtirnoq ichidagi kichik noxushliklar Chevrolet'ni to'xtata olmasdi. U mashhur edi. 1909-yilda General Motors kompaniyasining ta'sischilaridan biri William Durant rahnamoligi ostida u Buick kompaniyasining poygachilar jamoasini boshqaradi. U Louisdan orzusidagi avtomobil uchun yangi dvigatel yaratishni iltimos qiladi. Louis bu vazifani jon dili bilan bajaradi. Bir qancha vaqt o'tgach, 6 silindrli dvigatel tayyor bo'ladi. William Durantga bu moslama ma'qul bo'ladi. Shunda u Chevrolet'ning shuhratidan foydalanishni maqsad qiladi va o'z fikrini aytadi. Louis Chevrolet kompaniyaga bajonidil o'z nomini beradi. 1911-yilda Chevrolet Motor Car kompaniyasi tashkil etiladi. Ammo Louis boshqaruvchi bo'la olmaydi. Unga bosh muhandis lavozimi loyiq ko'riladi. Qanday avtomobillar ishlab chiqarish borasida Durant va Chevrolet qarama-qarshi fikrda edilar. Durant Henry Ford avtomobillari bilan raqobatlasha oladigan arzon mashinalar ishlab chiqarishni maqsad qildi. Louis Chevrolet esa taassurot qoldira oladigan lyuks sinfiga oid avtomobillarni ishlab chiqarishni xohlardi. Bahsda birinchi va oxirgi marotaba Louis g'olib bo'ldi va kompaniyaning ilk avtomobili Classic 6 nomi bilan ishlab chiqarildi.